Forrest Gump, Winston Groom. 23-qism. Shu tariqa men yana qamoqqa tushdim. Xavfsizlik xodimi yo'limizni to'sib qo'ygandan so'ng politsiya mashinasi keldi va politsiyachi sotuvchidan so'radi: "Xo'sh, nima bo'ldi?" "Bu ayol o'zini Reychel Uelch deb da'vo qilmoqda", dedi sotuvchi. "U do'konga banan barglari ichiga yashirinib keldi va ko'ylak uchun pul to'lashni xohlamadi. Va bu ikkisi menga noma'lum, lekin ular juda shubhali shaxslar." "Men Reychel Uelchman, Reychel Uelch", qichqirdi. "Albatta, xonim", dedi politsiyachi. "Mening ismim Clint Eastwood. Nega bu yigitlar bilan bormayapsiz?" U yana bir necha politsiyachini chaqirdi. "Yaxshi", dedi bosh politsiyachi. Menga va Syuga qarab, "Siz nima deysiz?" "Biz suratga tushayotgan edik", dedim. "Shuning uchun bu kostyumni kiydingizmi?" deb so'radi u. "Ha", dedim. "Xo'sh, bu-chi?" U Syuga ishora qildi. "Aytishim kerakki, bu juda tabiiy ko'rinyapti." "Bu kostyum emas", dedim. "U naslli orangutan." "Shundaymi?" dedi politsiyachi. "Xo'sh, unda men sizga nima ham deyman? Politsiya bo'limida suratga olishni yaxshi ko'radigan bir yigit bor. Shunday qilib, u sizlarning bir ikkita rasmingizni oladi. Gap shu, ketdik." Yaxshiyamki, janob Tribble tez orada paydo bo'ldi va meni yana ozod qildi. Keyin janob Felder butun boshli advokatlar hamrohligida yetib keldi va bu vaqtga kelib butunlay aqldan ozgan Reychel Uelchni ozod qilishdi. Hali kutul qo'yib yuborilgach, u menga pichirlab dedi: "Men bu ishni tugatsam, siz hatto qo'rqinchli filmlarga nayzachi sifatida ham ishga kira olmaysiz. Kino faoliyatim tugaganga o'xshaydi. Bolam, yaxshi, men sizga qachondir qo'ng'iroq qilaman, birga tushlik qilamiz", dedi janob Felder va ular ketishdi. "Keyinroq kostyum uchun odam yuboramiz." "Yaxshi, Forrest", dedi janob Tribble. "Biz ham ketaylik. Qiladigan ishlarimiz bor." Mehmonxonada kichik uchrashuv o'tkazdik. "Syuning borligi ba'zi muammolarni keltirib chiqaradi", dedi janob Tribble. "Rostini aytsam, orangutan bilan sayohat qilish unchalik oson emas. Men unga Syuni qanchalik yaxshi ko'rishimni va u o'rmonda ko'p marta hayotimni saqlab qolganini aytdim. "Ha, men sizning tuyg'ularingizni tushunaman", dedi u. "Mayli, harakat qilamiz. Faqat u o'zini yaxshi tutishi kerak. Aks holda biz o'zimizga juda ko'p muammolar orttirib olamiz." "U o'zini yaxshi tutadi", dedim. Syu bosh irg'adi va qiyshaydi. Xullas, ertasi kuni final boshlandi. Men xalqaro grossmeyster Ivan Petrokovich bilan o'ynashim kerak bo'ldi. U Halol Ivan laqabi bilan mashhur edi. Final uchun u yerda juda ko'p odam bo'lishi kerak edi va janob Tribble men uchun palto ijaraga oldi. Bundan tashqari, g'olibga $10,000 mukofot beriladi va uning yarmi krevetkalar biznesini boshlashim uchun yetarli edi. Shuning uchun ziyrak bo'lishim kerak, men xato qilolmasdim. Biz zalga kirdik. U yerda 1000 ga yaqin odam yig'ilgandi. Halol Ivan allaqachon taxta yonida o'tirar, xuddi Muhammad Aliday menga g'azab bilan qarab turardi. Ivan Frankensteynga o'xshash peshonasi keng, ammo skripkachiga o'xshagan novcha, jingalak qora sochli rus yigiti bo'lib chiqdi. Men stolga o'tirganimda u nimadir deb g'o'ldiradi. Keyin esa uchrashuv boshlandi deb e'lon qilishdi. Halol Ivan oq bilan o'ynadi va shuning uchun birinchi harakat uniki edi. Keyin men himoya bilan javob berdim. Biz yana bir ikki harakat qildik. Keyin Ivan piyodasini qimirlatib, mening qo'rg'onimni nishonga oldi va gambit o'ynay boshladi. Ammo men buni oldindan ko'rib, Nuh kemasi uchun tuzoq qurdim va aksincha, uning otini tutdim. Halol Ivan xafa bo'ldi, lekin darhol farzandimga tahdid boshladi. Lekin men qirollik Hindiston mudofaasidan foydalandim va
Benonning mudofaasi bilan javob qildim. Ivan aniq xijolat bo'ldi. U pastki labini tishladi va barmoqlarini qisirlatdi. Keyin u umidsiz harakat qildi, ammo men munosib javob berdim. Bu esa uni falaj qilib qo'ydi. Bir muncha vaqt vaziyat murosasiz bo'lib tuyuldi, ammo keyin halol Ivan Hoffman texnikasidan foydalandi. Men janob Tribble'ga qaradim. U menga jilmayib, lablari bilan pichirladi. Yur. Men u nimani nazarda tutganini tushundim. Katta Sem menga kitoblarda bo'lmagan bir nechta nayranglarni o'rgatgandi va ularni qo'llash vaqti keldi. Ya'ni kokos gambiti. Unda men malikani o'lja sifatida ishlataman va uning shoxini yutishga harakat qilaman. Lekin afsus, ishlamadi. Ivan nima bo'layotganini tushundi va malikamni to'xtatdi. Endi men o'zimni yomon his qila boshladim. Keyin men xud texnikasini sinab ko'rdim. Uni aldamoqchi edim, lekin aldab bo'lmadi. U mening so'nggi qal'amni va ikkinchi farzinimni yutib oldi. Endi dodimni bermoqchi edi. Men bor kuchimni yig'ib, pigmey tahdidini yaratishga muvaffaq bo'ldim. Pigmey tahdidi Katta Semning eng sevimli harakati edi va men buni mukammal darajada o'rgangandim. Bu yerda hamma narsa bir nechta qismlarni o'lja sifatida to'g'ri ishlatish va keyin kutilmaganda dushmanni yo'q qilishga qaratilgan. Agar yigit bu o'ljani olsa, u o'z donalarini tashlab ketishi mumkin va men bu tuzoq ishlasin deb faqat duo qilishim mumkin edi. Chunki menda boshqa yorqin g'oyalar qolmadi va tugadim. Ivan xirilladi va farzinini 8-maydonga olib bordi. Bu shuni anglatadiki, men uni aldashga muvaffaq bo'ldim. Keyin bir-ikki harakatlardan so'ng men uni mot qilaman. Ammo u nimanidir sezdi shekilli, chunki u donani 5-kvadratdan 8-ga, keyin esa qo'lini tushirmay orqaga o'tkazdi. Shuning uchun harakat yakuniga yetmadi. Odamlar shu qadar jim ediki, agar igna tushib ketsa ham eshitilardi. Men asabiylashib yolvordim. Shunday qilib, halol Ivan o'ljani oldi. Janob Tribble xuddi duo o'qiyotgandek ko'zlarini osmonga tikdi. Ivan bilan kelgan yigit qovog'ini chimirdi. Ivan qo'lini qo'ymay, otini 2-3 marta u yoqdan bu yoqqa siljitdi. Xuddi boshqa ish qilmoqchi bo'lgandek edi. U donani ko'tardi. Men nafasimni ushlab turardim. Zal go'yo qabristondek jim bo'lib qoldi. U hali ham o'z donasini qo'yib yubormadi va yuragim gupillab urib ketdi. Keyin u birdan menga qaradi. Bu qanday sodir bo'lganini bilmayman. Ehtimol men juda hayajonlangan edim. Lekin shunchalik jazavaga tushdimki, sochiqning yarmiga bo'lib tashladim. Halol Ivan hayron bo'ldi. U donani tushirdi va qo'llarini yelpig'ichdek silkita boshladi. Yo'talib uf tortdi. Atrofda turgan yigitlar orqaga chekinishdi-da, nimadir deb g'o'ldirashdi. Ro'molchamni olib anordek qizarib ketdim. Hamma tinchlanganda men taxtachaga qaradim. Taq. Halol Ivan donani 8-kvadratga joylashtirdi. Mana men uni farzinim bilan olib ketaman. Keyin uning ikkita piyodasini olaman va nihoyat uni mot qilaman. Men yutdim. $10,000 meniki. Pigmey tahdidi ishladi. Bu orada Ivan norozilik bildira boshladi va ustozi bilan birga bizning ustimizdan shikoyat yozdi. Turnirni boshqargan yigit o'z kitobiga qaradi va quyidagi parchani o'qib berdi. O'yinchi o'yin davomida sherigining e'tiborini chalg'itadigan harakatlarni ongli ravishda bajarishga haqli emas dedi. Ammo keyin janob Tribble chiqib, menimcha hech kim mening vasiyligimdagi yigit bu harakatni ongli ravishda qilganini isbotlay olmaydi. Bu harakat majburiy emas. Keyin yigit kitobini yana varaqladi va yana bir parchani o'qidi.
o'yinchi sherigiga nisbatan haqoratli yoki qo'pol bo'lmasligi kerak. Eshiting, dedi janob Tribble. Siz hech hojatga kirmaslikka majbur bo'lganmisiz? Forrest hech kimni xafa qilmoqchi emas edi. U uzoq vaqt bir joyda qimirlamay o'tirdi. Mening bunga ishonchim komil emas, dedi kotib, lekin men uni diskvalifikatsiya qilishim kerak deb o'ylayman. Nima? Haqiqatdan ham siz unga birorta imkoniyat qoldirmaysizmi? Deb so'radi janob Tribble. Kotib iyagini qashladi va dedi: Mayli, shunday bo'lsin. Lekin u o'zini tiyishiga to'g'ri keladi. Chunki biz bu xatti-harakatlarga toqat qilolmaymiz. Shunday qilib, hamma narsa teskari keta boshladi. Lekin keyin zalning narigi tomonida qandaydir shov-shuv boshlandi. Ayollar baqira ketdilar va birdan men tomon qandilga mingancha uchib kelayotgan qariya Syuni ko'rdim. Qandil o'z trayektoriyasining oxiriga yetib borishi bilan Syu undan sakrab tushdi va to'g'ri shaxmat taxtasiga quladi. Donalar turli tomonlarga uchib ketdi. Ivan stulni ag'dardi. Uning orqasida Rojdestvo archasi kabi taqinchoqlar osilgan semiz ayol bor edi. U qichqirib baqira boshladi va kotibning burniga urardi. Syu yuqoriga va pastga sakrab tushdi. Atrofda vahima boshlandi. Hamma yugurib, bir-biriga urilib, politsiyani chaqirdi. Janob Tribble mening qo'limdan ushlab dedi: Forrest, bu yerdan ketish vaqti keldi. Siz bugun shundoq ham bir marta politsiyaga duch keldingiz. Va bu maqsadga muvofiq edi. Yaxshiyamki, biz mehmonxonaga qaytdik va janob Tribble dedi: Forrest, men muvaffaqiyatga erishamiz deb o'ylamayman. Siz ajoyib o'yinchisiz, lekin sizda noqulay xarakter xususiyatlari bor. Bugun sodir bo'lgan voqea yumshoq qilib aytganda dahshatli tush edi. Men bosh irg'adim va Syu g'amgin yuzni ko'rsatdi. Demak, nima qilmoqchimiz? Siz yaxshi yigitsiz, Forrest, va men sizni Kaliforniyada qoldirishni istamasdim. Shuning uchun sizni va Syuni Alabamaga yoki qayerga xohlasangiz borishingizni ta'minlayman. O'z biznesingizni boshlash uchun sizga biroz naqd pul kerakligini bilaman va xarajatlardan so'ng sizning ulushingiz taxminan $5000 tashkil qiladi deb hisoblayman. Janob Tribble menga konvert uzatdi va uning ichida $100 banknotalarning butun bir dastasi yotardi. Ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilayman, dedi u. U taksi chaqirdi va bizni bekatga olib bordi. U yerda Syu uchun bagaj bo'limiga quti o'rnatishlarini va meni uning oldiga borishga, ovqat va suv olib ketishga ruxsat berishlarini tashkil qildi. Porterlar Syuni qafasga solib olib ketishdi. Xo'sh, Forrest, omad tilayman, dedi janob Tribble va qo'limni siqdi. Mana mening tashrif qog'ozim. Agar biror narsa bo'lsa, menga qo'ng'iroq qiling. Ishlaringiz haqida xabar berib turing, maylimi? Men kartani oldim, qo'lini siqdim va u bilan xayrlashdim. Bu ajoyib odamni tushkunlikka tushirganimdan juda afsusdaman. Men o'rindiqqa o'tirdim. Derazadan tashqariga qaradim va platformada janob Tribble'ni ko'rdim. Poyezd harakatlana boshlaganda u men bilan yana xayrlashdi. Men Los-Anjelesni shunday tark etdim. Butun tun uyga qaytishni, onamni, keksa Babbani, krevetkalarni va albatta Jenni Kerranni orzu qilardim. Hammasidan ham ko'proq yolg'iz qolmaslikni istardim.